assalomu alaykum shoygu putinga marinka egallaganini aytdi rossiya mudofaa vaziri sergey shoygu mamlakat prezidenti vladimir putinga rossiya qo'shinlari donetsk janubiy g'arbidagi marinka shahrini to'liq nazoratga olganini ma'lum qildi bu haqida kreml saytida e'lon qilindi shoyguning aytishicha shaharning qo'lga olinishi ukraina qurolli kuchlarining imkoniyatlarini pasaytiradi muhimi shundaki biz artilleriya ishini donetska assalomu alaykum birodorlar. zararsiz semirmoqchi bo'lgan inson uchun без trenirovka semirmoqchi bo'lganlar uchun samun one red jenshin jenshin mahsulotlarini taklif qilamiz bu mahsulotlarimiz kapsula holatida bo'ladi bir oyda kamida 12-15 kg gacha yoki 7-10 kg gacha semirtirib beradi moskva hamda sankt peterburg shaharlarida metrogacha доставka boshqa shaharlarga cчеrez pochta bemalol videoni ostidagi nomerlarga telefon qilib ma'lumotlarni olishingiz mumkin salomat bo'ling uzoqroqqa g'arbda <laughs> sezilarli darajada ko'chirdik deydi shoyu putin esa marinka ustidan nazorat ukraina qurolli kuchlarining jangovar bo'linmalarini orqaga surishga va rossiyaga kengroq faoliyat maydoniga kirishga rozi bo'ldi prezident 2014 ming o'n to'rtinchi yildan beri ukraina qurolli kuchlari shaharda mustahkamlangan hudud yaratib temir beton istiqomalr va aloqa o'tish yo'llarini qayta qismini qurganini rossiya qo'shinlari esa uni buzishga muvaffaq bo'lganini ta'kidlab o'tgan u shaharni egallaganlar davlat mukofotlariga loyiq ekanini aytib o'tgan o'z navbatida ukraina qurolli kuchlari shoyguning marinka rossiya armiyasining to'liq nazoratga o'tgani haqidagi bayonotini rad etdi hozir harbiylarimiz marinkaning ma'muriy chegaralarida ammo shahar butunlay vayron bo'lgan marinkani to'liq qo'lga olinishi haqida gapirish noto'g'ri deydi ukraina qurolli kuchlarining tayrut yo'nalishi mudofaa kuchlari qo'shma matbuot markazi spikeri polkovnik aleksandr sputnik <hazır>